Qobil aka u anta oq sigir turibdi. Ko'rdingizmi? Ha. 14 million deyapti. 10 million qilib kelganman. Borib 9 ga sindiring, aka baraka qilib ketamiz. Dehqonnikimi? Bilmayman men egasini. Ha, savdo qilaychi. Turing davay. Aka, onaxon sizdanmi? Qanaqa onaxon, qiz bolai bor yo'g'i ikkita tuqqa. Chiqamayapti-yu buni. Nima deyapsiz? Ko'lga tuygan meni. Aka, bozor qaytadi, necha pul so'rayapsiz? 15 million. 9 million beraman. Ona sutida halol. Qanaqa 9 million? Bergan yemini oqlamidi. Aka, bobbaraga bozor qaytadi. Miyazazgina olib tursa aqlingiz kiradi lekin. Unaqa ko'rkim. Bobbaraga 9 million. To'g'ri kelmaydi, to'g'ri. Ey, qaralaringlar, 9 million bobbaraga. To'g'ri kelmaydi, inson qanaqa? Bolasi o'zinikimi? O'ziniki, meni bolam bo'lmaydi. Aka, 9 million 500 million bobbaraga. Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Aka, Saloh ketaman, ortiq olib beradi. Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Bobbaraga. 15 million, 500 million bersin mumkin. Aka, qaytaman, qarang lekin sotmadingiz. Ana molni 9 million qilib qo'ydim. Hop, bor bir aylanib 7 millionlik qilgan. Ozgina olib o'tsin, sindiramiz shu molni. Qobil aka nimadan u? 9 milliondan tushmayapti, jab shu odamga o'xshaydi. Bir qismini qo'shing, mol yaxshi ekan, olib ketinglar shuni. Ollasi jo'natib yubordim razvedkaga. 7 millionlik qilib keladi. Shu qilib baraka qilsin-da. Aka, molni necha pul qilishyapti? Qilgan qilyapti endi. Menga qarang, bozor qaytyapti. El yurtni gapini eshitmadim, 7 million naqd beraman, barakasini bersin. Qanaqa 7 million surbatdan? Aka, necha pul qilishyapti? Qilishyapti-da. Shoh, sani galing. Qodir sindirib qo'ydi molni. 9 million ustiga 500 ming chiqib olamiz. Bo'ldi. Aka, bozorni nech pul qildi? Qilishyapti-da, narman. 9 million naqd sanayman joyida. 9 millionga bermadim. Nuk olsanmi? Nuk. Aka, men qarang. Qo'lni ber. Savdani pishiramiz, aka, bozor qaytyapti. Shoh, 100 ming so'm satishding. 100 ming so'm qaytdingiz, aka. Bob baraka. 9 million 200 ming so'm bo'l. Bob baraka endi. Bob baraka. Bob baraka. Ol bo'ldi. Bo'ldi, sigirimiz aniki. Hayat olib chiq. Aka, bering, arqoningizni ko'chada olasiz. Aka, mana pulingiz. Hozir ichkariga kiramizda ikkita siqsashlik bilan ozgina olamiz, yuring. Arzon sotib qo'yma. Yo'q, aka, zo'r bo'ldi, shikala. Aka, mana buni oling, oxirgisi. Men unaqa ko'p ko'tara olmayman. Hali molim o'rniga molam olishim kerak. Aka, lekin molingizni zo'r narxga sotdingiz. Hozir undan ham zo'r mol olib beramasga. Keling, xursand bo'ladi, oling. Yaxshi inson ekansiz. Aka, molni zo'ri bizda, ishon bo'ling. Boshqasi bor odasiz qolasiz. Aka, mana molni zo'ri 15 million sizga, 20 millionga bermadim. 15 million pulim yo'q. 9 millionga sotdim. 1,5 millionga o'zimiz. Aka, shinaman ekasiz. Qarang, qolgan uyda olib berasiz, barakami? Barakami, aka? Bob baraka. Onnas xursand bo'ladi. Sayat olib chiq molni. Adas nima qilganingiz bu? Maski mol sotib keling desam, o'zimizni molni olib kelibsiz. Yana mashinliklarga pulni berib olibsiz. Voy, onasini o'shanda o'zimizdan molni qaytarib olib keldimmi? Mashinliklar.